Tur mi pulu bolsa kelishib o'ramiz. Aka sizniki ham emas, bizniki ham emas. Oymoyiga lavz qilaman desa. Aha. 3.5 ga bitadimi? Xolasalaring 4000, xolasalaring 2000 sanab olib ketasizlar. Bunisi variant, bunisi esa bank holatda kelishilaveradi. Misol uchun nega 7000 pul sanagan odam oymoyiga qanchadan beradi? Sa uzoq qanaqa 5-6 oyga beradi. 5-6 oyga kelishilaveradi. Uzoq ketsa qanchaga? Oymi? Ha. 6 oygacha. Xo'p bo'ladi. Aloqagacha 1 yilgacha imkoniyati bor. Aloqaga chiqasizlar, variantga ham imkoniyati bormi? Nasiya savdoga. Barterga imkoniyati bormi? Bor. Ko'rgan bahosi bo'ldimi? Birinchi bozori. Birinchi bozori bo'lib berish varianti yo'ligacha buni. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Uzdrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, Anjon mashina bozoriga kelib, chiroyli syomkalar sizlarga taqdim etishga tayyormiz. Variantga so'ragan obunachilarimiz uchun variantga ko'plab mashinalar ko'rsatishga harakat qilganmiz. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Xudo xolasa, videolarimiz qiziqarli bo'ldi, deb umiddaman do'stlar. Videomizni boshladik. Aveo so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, birinchi qismga aveolardan boshladik. Ko'ringlarchi, qiziqarli joyi, variant yo'li ham bor do'stlar, xudo xolasa. Va'da berib yubordim siz nomingizdan aka. Xo'p, nechinchi yil aka bu? 20. 20. Yurgani qancha? 22000. 22000 km yurgan tozami? Toza. Toza. Xo'p bo'ladi. To'rmi bu yoki kimmi? 2-ni to'r qilingan ekan do'stlar. Ana do'stlar, o navorotlari bor ekan, far almashgan, zativit qo'yilgan, kamerasi ham bor. Bitta aybi bor ekan. Mana shuni qo'yarmasizlar-da shuni salonda. Xo'p. Mana do'stlar, navoroti mana, deflektorlar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. U rul, 3ta chambaralik, kamera, mexanika bor. Chexol taqsak bo'ldiganda bunga. Xudo xolasa tayyor minishga. Gaz o'rnatilganmi? Gazi yo'q. Benzinda harakatlanganmi? Ha, benzinda. Benzinda harakatlangan ekan. Davernis berasizlarmi aka? Beramiz. Любой dokument bitaveradi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Tak, oldi orqasini bitta ko'rib olsak, mana do'stlar, holati ideal sostoyanida. Torpedalari, ashibkalari yaxshi sostoyanida, qirilmagan, shirilmagan. Yaxshi. Tak. Yo, yo, bo'ldi, o'zim ochib olaman aka. Ana. Gidrolika. ABS. Kondisioner 1.5 abyom. Ekomazir. Ushbu avtomashinamizda. Ana. Ishqi ketdi. Ishqi ketdi. Shuni aka, shuni aka. 2.5 ming, 3 ming puli bo'lsa kelishaveramizmi? 4000 puli bo'lsa kerak. 4000 puli bo'lsa kelishaveramiz. Aka sizniki ham emas, bizniki ham emas. Oymoyiga lavz qilaman desa. Aha. 3.5 ga bitadimi? Telefon qilsinmi? 4000 bilan kelishamiz. Aytmadingiz, 3.5 bersa 15 kunda qolganini bersin demadingiz. Xo'p bo'ladi. Tak. Endi mana ponni ko'rib olsak, endi ushbu avtomashinamizni mana do'stlar, zapaskasi o'rnida dam kiratkichi bor, gazlar o'rnatilmagan ekan, pechati buzilmagan hali. Xo'p. O'sha chiqoraylikmi 3.5 mi? Amallasak bo'ladimi? Amallasak bo'ladi, xudo xolasa. Bo'ldi aka. Buni necha oyga qilib beramiz? 6 oyga. 6 oygacha kelishaveradi. Boshqa mashina berib turib kelishaveramizmi aka? Unisiga ham kelishaveradi. Jichepcha yetmay qolganiga 10 kun, 15 kunga mindirmasdan kelishaveramizmi? Unga ham kelishaveradi, xudo xolasa. Haligi o'lim holati ham ko'p. Velosipedi bo'lsa ungachi. Ey, aytdi, bo'la oladi dedi. Bo'ldi, aloqaga chiqasizlar, telefon nomerlar aka. 90770 5800 raqamlariga chiqasizlar do'stlar. Sog' bo'lasizlar aka, bozoringizni bersin. Mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz, Aveo avtomashinamiz, ko'ringlarchi, 2018. Yurgani qancha? 61000 km yurgan ekan. Bu ham qiziqarli joylari bor ekan do'stlar. Puli yengilroq xudo xolasa. Tak. Pul o'rnatilgan. Ushbu avtomashinamizga bar o'rnatilgan ekan. Mana ponni ust ko'rinishlari.
Mana dostlar, çihol taqib olsak bo'ldi. Ko'prik tashlangan. Tarpeda shpiyalar holati yaxshi sostenada. Orqa olni ko'ramiz. Tak, parda urilgan ekan. Mana ZTV kameramiz shaffof temir metan. 90-talik, 80-talik adashmasam. Mana zapaskasi o'rnida. Holati yaxshi, yurgan tushgan. Tak. Kraskasi mana shu yerda yengil, ha? Bir qarish joyida kraskasi bor ekan do'stlar. Xo'p, 1.5 abyom ekan motorimiz, 3-chi pakelingdan reduktor, kondisioner, ABS sistema, gidrolika, ekomazer. Tak, aka buni narxini qancha so'rayapsizlar? 8.5 mingdan o'tib beriladi. Aka, riyani inson bo'ladigan bo'lsa qancha atrofda kelishib olamiz? Aka 7.5 bitmaydi mi? Bitta so'rab ko'rdik. Bitmayotgan do'stlar. 18. 61 ming. Buni bo'lib berish variantgacha? Bankga bera olmaymiz. Bank orqali kelishilaveradi. Necha oyga necha pul bilan chiqsa bo'ladi? 2000 bilan ham chiqarib bera olamiz. 2000 puli bo'lsa, bank orqali ham chiqarib berilaveradi. O'sha 23% likka tushiradi bu. Misol uchun Matiz, yo Nexia 2, Nexia 1imiz bo'lsa ham kelishaveramiz bunga. Unga ham ustidan kelishilaverar ekan razisasini. Kelishilaverar xudo xolasa. Xo'p, jichapcha yetmay qolganigacha. Yo, naqd qilsam. Faqat naqdga sotiladi. 10-15 kunga iloji bor unga. Kelishilaverar ekan do'stlar. Xolasalaring 4000, xolasalaring 2000 sanab olib ketasizlar. Bunisi variant, bunisi esa bank holatda kelishilaverar ekan. Telefon nomerlar 33 li. Aha. 258 05 15. Mhm. 91 li. Aha. 602 50 23. Bo'ldi. Aloqaga chiqarasizlar do'stlar. Sog' bo'lasizlar, bozoringizni bersin. Video so'ragan obunachilarimiz uchun mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 3 avtomashinasi. Ko'ringlarchi, holat ideal holatda. 2020 yilda ishlab chiqarilgan. 20 ming yurganmi? Yo'q, 29 ming. 29 ming kilometr yurgan ekan. Kraskasi toza. Puli ham arzon do'stlar, qiziqarli variantlari bor. Bonusni ko'rsatamiz do'stlar. Yumshoq to'tta balon bosilgan, pult o'rnatilgan, Magicar pult o'zi zavodit qilingandan. Tak, mana bonusni ko'rinishlari deflektorni yomonidan qo'yilgan, ichi yonigandan deflektorni ham do'stlar, ko'prik qimmatidan tashalgan ekan, chixol taqilgan, baro o'rnatilgan. Xo'p, mana bonusni ko'rinishlari do'stlar. Xo'p, orqa oldini ko'ramiz. Ana. Tablo ham tuning qilingan ekan. Tablosi tuning qilingan. Xo'p. Bar qo'yilgan. Mana orqadan ko'rinishlari. Davernis beraverasizmi? Ha. Davernis berilaverar ekan do'stlar. Xohlagan dokumenti bitaveradi, aka. Xudo xolasa, xohlagan dokumenti bitaveradi ekan do'stlar. Mana gaz o'rnatilmaganmi bunga? Yo'q. Gaz o'rnatilmagan. Xo'p bo'ladi. Tak. Oldini ko'rib olsak endi. Qani, oppale. Gidrolika. ABS sistema, 1.5 abyom, kondisioner, zavodskoy akkumulyator, podramniklarimiz ideal. Kraskasi toza. Petnorex topka? Yo'q. 4000 puli bo'lsa 10 oyga berib yuboramiz deyapsizlarmi? Ha, 1 yilga 4000 sanalgan odam variantga olib ketish imkoniyati bor ekan. Naqd pulga qanchaga kelishamiz? Naqd pulga 8.5 mingga naqd pulga kelishilar ekan do'stlar. Aloqaga chiqsalaring 4000 sanaga odam olib ketaveradi. 10 oy, 1 yilgacha kelishilar. Kam yo'q, 10 ming bo'lishi. 10 ming bo'lishi. Ha, do'stlar, oldindan aytib ham qo'ydilar. 4000 mingdan tashqari 6 mingdan oyma-oy. 6 mingdan oyma-oy bo'lib-bo'lib to'laydi. Agar boshiga ozroq pulimiz bo'layotgan bo'lsa, masalan 3 ming oyma-oyiga 4 mingdan kam yo'q. 4 mingdan kam yo'q ekan do'stlar. 8 dan 8 gacha iltimos telefon qilinglar. İş vaxtları şunaqa. Xo'p, telefon nomerlari aka? 93 428 98 28 50 771. Aha. 77 98. Shu nomerlarga chiqaveramiz. Telegram orqali ham murojaat qilsa bo'laveradi. Aloqaga chiqasizlar do'stlar, yo'qsa pulni sanab olib ketaverasizlar. Sog' bo'lasizlar aka, bozorlaringiz bo'lsin. Captiva so'rag obunachilarimiz uchun mana do'stlar, birinchi qismdan Captivalardan boshladik. Ko'ringlarchi, 2012 yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz, ikkinchi payisi to'r qilingan ushbu avtomashinamiz. Yurgan kilometrlari 172 ming kilometr yurgan. Holat ideal holatda, yurish turishi ideal asal holatda deyshapti akalarimiz. Tak, bonusni ko'rsak do'stlar, mana bonusni ko'rinishlari, kojeni salon bo'lganda ham abagrafsiz dinalarimiz mana. Do'stlar, yo'lda qilib beramiz.
Kelorsan ne işe yaptı? Bana tepe kısımları. Göründüğü ümit hemen dostlar. Kraskalar toza ha ki? Toza. Petin oraya topka yok ha? Yok da olasa. Bir yerler yumuşak koca. Bir yerler plastik. Koca bir yerim. Bir yeri plastik. Jospi. Tak indi. Pondik olasak. Diskeni hem yan malından koyarken eken dostlar. Bana. Tak bir yerler plastik. Bir yerler koca. Barımız, patlak konnikimiz dostlar. Şu bu avtomaşinamızda. Patlak konnik. Tak. Ana arkadan görünüşler. Arkada sensörünü taçık şu bu avtomaşinamızda. Davyanız beri orasılar mı ki? Davyanız beri olarken. Hani? Hoppale. Mana dostlar. Arka görünüşleri. 7. orunluğa en varken dostlar. Hop. Hoppa. Hani? Kalampırlar. Orka stop aşağı. Tak. Oldu ne bir tekrar olsak. 3 abiyon boluş gerek. 3 abiyon ve Brazning 6 ta porşinlik. Uş bu hafta maşinamız. Tak. Bizinde yürgen egen de bu ha? Hake. Bizinde yürgen. Hop oladı. Umum aras kutu yok değil yaptı. Fakat minir erken. Bizinde koyup. Hop. Narkı. Hake bu narkı kança? 14.5000 kami bor. Jinde kami bor ekan do'stlar. Ko'rgan bahosi bo'ldimi aka buni? Aka, ko'rgan bahosi bo'ldimi? Xo'p bo'ladi. Hozir akamiz bitta klientga qarayaptilar. Qanchani? 13.5. 13.5 ni ko'rdi berganlari yo'q. Shuni atrofida bitadimi? Ustiga yumalasa bitar ekan do'stlar. Variantga ham imkoniyati bormi nasiy savdoga? Variantki imkoniyati yo'q. Jichapcha yetmay qolganda. Fortunada misol uchun 7000, 8000 puli bor odam kelsinmi bo'lmasa? 10000 puli bor kelsin. 10000 puli bor kelsin. 10000 puli bor odam kelaversin ekan do'stlar, bank orqali kelish imkoniyati bor ekan. Hali 23%likka ham tushadimi bu? Yo'q, tushmaydi. 12 yo'q. Ha, 12ligini olsa 14 bo'lganda tushavardi. 14 bo'lganda tushib berardi. Yengilroq tushardi yana. Xo'p, boshqa mashinaga bartirgan imkoniyati? Bor. Jichapcha yetmay qolganiga pulimiz yig'ishtirguncha. Xudo xolasa kelsa chiqadi. Xudo xolasa kelsa ishimiz bitavar ekan do'stlar. Unisini kelishlar ekan. Telefon nomerlar aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Mana telefon nomerlari aloqaga chiqib olasizlar mana. 2 ta. Ha. Ertalab 8 dan kech payt 9 gacha telefon qilinglar iltimos do'stlar. Hamani bola chaqasi bor. Kech payt bezovta bo'linmasa juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi do'stlar. Aloqaga chiqib olasizlar mashina yoqqan bo'lsa do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi do'stlar. Nechinchi yil aka bu? 2020-yil 17000 km yurgan. Turishi вообще deriskiyu. Davensiz beraverasizlarmi? Любой документ bitavar ekan. Bu Yevropa esami? Ha, elegant. Elegant. Abagrev sidinalarimiz avtomat korobka. Mana polnisti ko'rinishlari do'stlar. Ko'rindigi umid taman, oldi orqasini ko'ramiz. Hoppa. Ana. Eshiklarni legirovka qilib berishdi akalarimiz. Gidravlika, kondisioner, ABS sistema, 1.5 abyom. Xo'p, bo'ldi. Kraskasi toza, aka? Toza. Qani, hoppale. Mana do'stlar, orqa ko'rinishlari ochmay qo'yardik, ko'pgina narsa bor ekan. Zapaskasi yaxshi, aka. Orqa chokilari ideal sostanada degan do'stlar. Hop, endi oldiga o'tsam, narxini so'rasam, aka buni narxini qancha so'rayapsizlar? 14200 kelishtirib beriladi. Barterga imkoniyati bormi? Bor. Ko'rgan bahosi bo'ldimi? Birinchi bozori. Birinchi bozori bo'lib berish varianti yo'ligachi buni. Bunga ham bank orqali kelishiladi. Bunga o'sha 23%lik tushadi. Yilligi aytashmasam 8% bo'ladi bir ko'rsatganidan oyma-oyiga hisoblab berishgan edi akalarimiz. Oldingi videolarga o'tsalaring bor ushbu avtomashinamiz to'g'risida ma'lumot, kredit to'g'risida ma'lumotlarimiz bor. Xo'p. Buni boshqa mashinaga iloji bor. Nech pul bilan chiqsa bo'ladi? Bu 7000 bilan chiqsa bo'ladimi? 7000 pul bilan bo'lsa 23%likka tushar ekan do'stlar. Oqidan minaman degan bo'lsalar, mana oqidan. Bunga davernis beraverasizlarmi? Davernis berilaveradi bunga. Xo'p, nechinchi yil aka? 15. 250 ming yurgan ekan. Xo'p. Bu ham Yevropa istadami? Yo'q, Aziya. Aziya. Tak.
Ana. Hami oğlu. Ana, akamız ozu açıp yerler. Bana orkadan görünüşler. Zaten vid kamera şu hafta maşinamızda. Hani hoppale. Mana eşikler holati. Orkasını açamız. Oldunu. Mana çihollar takılgan. Mexanika korobka. Torpedalarımız, aşpkalarımız yaxşı sasiyanada. Kırılmagan, şırılmagan. Üçte çambarali rol. Oldunu açtık. Köprü taşalgan ekan. Kraskası? İşte sapaçoyu da yiyor, bir de kirilere. Ho bolada. İçi götme gene kirilere. Uzun detaylı mı? Uzun detaylı iken. Dostlar bitti de, yengil bu gene iken. Üçüncü pakalene redüktör, hidralika, ABS sistemi, bir yarım abiyom, kondisyoner. Atlan akümülatörünüz dostlar. Hop, şimdi arkasını bir de kurvasak. Hani? Mana. Üstelik demir beton oran atılgen. Hop, bugünleyen su var iken. Zapaskası yaxşı. Damkirat külüçleri var. Bora ekan. Tak. Aka, buning narxini qancha so'rayapsizlar? Buning narxini 8400. 8400 kelishtirib beringlar, xudo xolasa. Ko'rgan bahosi bo'ldimi? Yo'q, aka. Birinchi bozori. Ikkinchisi. Ikkinchi bozor. Realni jazmani bo'lgani yo'q. Yo'q. Buni bo'lib berish varianti imkoniyati bormi? Bu ham mana bank bilan. Bank orqali kelishiladi, bu 4000 bilan chiqsa bitadimi? 4000 bilan chiqdi, bitadi-da hali. Xudo xolasa 4000 pul sanagan odam olib ketishdi imkoniyati bo'lib qoladi. Xudo xolasa aloqaga chiqarasizlar. A boshqa mashinaga barterga? Bor. Kelishilaveradi. Kesishi bitadi. Kesishi bitaveradi, xudo xolasa, inshaalloh. 4000 pul ko'tarib kelsa, yo mashina minib kelsa bitadi. Xudo xolasa, barterga berib turib, sizdan ham sanalmaydi, xudo xolasa. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz, Epic avtomashinamiz do'stlar. Bu ham o'zimiz akaxonlardan. Xo'p, ko'raveramiz aka, arzonlari, xudo xolasa bular, a? Yangi. Ha, bunisi salqin matroq. Yili nechchi? 11. Yurgani? 165.000 km yurgan ushbu avtomashinamiz. Mana pultlar bor ekan. Avtomat korobka. Chexollar taqilgan, tagi kojinli. Tagi kojinli. Mana o. Mana. Ammo bu ham yomon ekan. Bita aka bilan haliginda kecha nima qilib ko'rdik? Bor. Zilla var yaptı maşine. Oldu oldu. Hazır. Hani hoppali. 2 tur abiyon motorumuz şu bu hafta maşinamızda. Bizim de hareketlengen ekamızda. Ha, propan koyup çıkar var ya. Bu oldu. Hadi dostlar. Kraskas toza mı ki? Hop. Bir yerde? İkide detalda bırakın dostlar, şilingen, yakının gereken dostlar. Arkada parturmaniklerimiz. Mana. Konu görünüşler. Zapaskasını açmayı koyduk bunu ya. Zapaskası düşme gereken. Bunun narxi qancha aka? 9500. 9500 kami bor. 9000 oxiri bo'lishi ekan dostlar. İltimos qilaman. Ha, xolasak oq sveti ham bor ekan. Bu maloshni jemchuk svetda bo'ladi. Unisi qancha? Narigisi? Unisi ham 3000 yurgan, faqat qolsa metan gazi bor. Aha. Yangi motor qo'ydik 10000 ga. 10000 ga beriladi. Bo'lib berish varianti yo'ligachi? Yo'q. Bank versin. Bank orqali kelishiladi. Xolasi yana bitta arzoni ham bor, 7000 dollarligi ham bor. 7000 dollarligi ham bor ekan do'stlar. Xolasalaring rasmlarini tashlashadi, ko'raveradi, a? Xudo xolasa, aka. Xo'p, boshqa mashinaga ham kelishiladi. İlacı bor ekan do'stlar. Cobalt ishqvozlari bo'lgan bo'lsa, mana do'stlar, Cobalt avtomashinamiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan avtomat bu. To'r avtomat. Abagreflari ham bormi? Bezagi bir abagrefi yo'q ekan do'stlar. Mana pon usti ko'rinishlari do'stlar. Qani old orqasini ko'ramiz. Ana 300 ming kilometr yurgan ekan do'stlar. Mana pon usti ko'rinishlari. Ana. Kraskasi qanaqa aka buni? 50%. 50% old orqasi qanaqa buni aka? Old orqasi pechat, xudo xolasa. Ha, ayol kishi minganligining hisobiga jindek kishilib qo'ygan ekan do'stlar. Gidralika, ABS sistema, 3-chi pokoleniya reduktorimiz, kondisioner, 1.5 abiyom, friyomlarni almashtirib qo'yganmisizlar aka? Friyomlarini. Almashgan.
Egeler almıştırıp beygine gelin dostlar. Eki şunu körü ol hemen. Bana 90 TL'lik temir metan. Bir yerlerine derece açıp eşipti dostlar. Udarı yok iken hıda olasın. Yani ustalar rengi kursat orasılar. Çakıları ideal sastayına da turuptu. Derece o şey pistoletler yam. Yakşı aldığını körgenimizde. Tek. Bunun arkını kaç soru yapsak ya? Satışımız 6800 TL. Bolishi 6800. Jindek talashgan joyi bormi? Aha, suvga taqalaygani. Buni endi bank orqali kelishaveramizmi buni? Bank orqali kelishiladi. 3500 puli bo'lsa chiqarar ekan do'stlar, aloqaga chiqarasizlar. Boshqa mashina berib turib, misol uchun Nexia 1, Nexia 2 bo'lsa ham chiqaraveraymi? İloji bor ekan do'stlar, aloqaga chiqsalaring, xudo xolasa 3500 puli bor odamga bitqizishning imkoniyati bor ekan. Telefon nomerlari aka? 93 428. Aha. 98 28. Bo'ldi. İkkita nomer qo'yamiz a. Boshida nomerlarni ko'rsatganman, o'shani lentaga qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'lasiz aka.